Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Og'abek akam, Assalomu Aysin alaykum. akam, Assalomu alaykum. Ota ogani kelishgan ekan, xudo xohlasa adalariga подарка qilgani. Mana kelishdi. Xullas, dadam aytdi, shuncha yil hamma orzularni amalga oshirdim. Xudo xohlasa ayamga uyni подарка taxlayapman. Dadam aytdi, bitta otim bo'lsa edi dedi. Uni boqib ko'paytiraydim dedi. Shuning uchun ko'paytirishdan oldin balasi bilan olmoqchiman. Men bu Husan polvonni internetda ko'rdim. Savdasi qattiq ekan. Men ham Surxonda bolasiman. Xudo xohlasa bir savdo qilib inshaalloh. Mana shu kelishtirib Xudo berasiz. xohlasa aka. Shu otni Mana dadamga uni olib baraka boraman. topasiz Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Otlar ko'p bo'lsa kerak. Ot ko'p, otdan muammo yo'q aka. Aka, uni nechi pul deyapsiz, xudo xohlasa? 37 so'raganman aka, kami bor. Aka, qo'lda bering. Bismillahirrohmanirrohim. Endi aka, gashti bozor aka. Bir so'm so'rasaman, bozor aka. Aka, mani 100 million so'rashimga haqqim bor, siz 1 million so'rashga haqqingiz bor. Suvda sunnat aka, so'rab Kelishtirib oling. beravering aka. Chiroyli qilib narx Aka, mayda chuyda so'ramayman. 30. Yo'q, 7 million kam so'rab Aka, endi bizlar ham bayroq ko'tarib yuribmiz aka. Xalq Aka, joningiz sog' bo'lsin, aka, duoda turdik. Endi qarang, biza endi 36 aka. million bering, bop baraka deyman, aka, yurakdan oling bo'ldi, brat. Yurakdan faqat urib yubormay aytib qo'ying. Aka, sal qoldi aka. Aka, tilicha ketib qoladi. Qimmat aytyapti. Aka, butun bolasizlar, butun bolasizlar. Taysin aka, nima deysiz Qimmat o'zingiz aka? aytyapsiz aka, Aka, zo'r, zo'r narsa, bitta olib ko'ring. Kelishtirib Aka, mana shu biya tepsa teping. Biya tepsa teping. Orqasidan sog'asizmi? Oldidan sog'asizmi? Noxush jonivor. Mana qarang. To'ymagan. Aka, qo'lni bering aka. Aka, chiroyli qilib kelishtirib beravering. Endi savdoda endi. Aka, endi qarang. Ber, ber, Husan. Aka, uyga kelibsizlar, joninglar sog' bo'lsin, otim yoqibdi. Ming rahmat qo'lim ushlaganingiz. Aka, mayda chuyda so'ramayman aka. Biz ham bilasiz, Surxon bolasi qattiq qattiq, жёстко жёстко so'rab. Bo'ldi, so'rayvering jon aka. Pulga past ketishi yo'q, otam xursand bo'lsa bo'ldi. Aka, 33 man. Yo'q. Bitta gap ayting, mardga mardmisiz aka? 35 ga sizga bor aka. Faqat adamga degan 300 so'm beryapman aka. Aka, 35 aka, Otaxon, sal qimmat. xursand. Bir Surxonni bolasi keldida mana shu Toshkent Kelis tomonlarga xudo xohlasa inshaalloh otasini xursand qilgani shunday bir to'rtta мужик yig'ilyapmiz xudo xohlasa. Bir chiroyligina oxirgi gapim xudo xohlasa aka. Qaranglar, otani xursand qilinglar. Bermasa ham berdi, bermasa ham. Siz ham otangizni yaxshi ko'rsangiz kerak. Bizlarni yoshlikdan tarbiya qiladigan bor tizzasi og'risa ham, tinmasdan beli og'risa ham bizlarni yeb ichirib boqqan otam uchun aka pastga tushish yo'q. 34 aka jufti bilan. Ber, Babar aka. Bering, bering, keldi endi shetga keldi. Yurakdan qo'shing, yurakdan bira. Aka, 34 aka, bering aka. Ber, ber, Husan. Aka, Surxonga ketadi aka. Aka, Aka. bering aka. Bering aka. Yaxshi, yaxshi, mandan ham yomon ekan. Bering aka. Aka, qo'shing. Qo'shing yurakdan aka, sotaman sizga. Soting bo'ldi. Aka, Bo'ldi, bo'ldi. Kami aka, qolmadi. Aka. mehnat qildim-da, jon aka, to'g'ri tushuninglar. Kami qolmadi aka. Jufti bilan Allohim yer bilan oyda yaratgan xudo xohlasa mana jufti bilan Surxon bilan Qashqadaryo yaratgan aka. Bismillahirrohmanirrohim. 34. Xursandmisiz? Xursandman. Otaxon xursand bo'lib bitta duo Soting qilib bo'ldi. qo'yinglar, aka. Xudo Ozgincha xohlasa. qo'shasiz sotaman. Ya bo'ldi. Ya, ozgincha Bo'ldi, bo'ldi. gapim oling bo'ldi. Kami Bu ham qolmadi aka. xursand bo'lsin давай. Qo'y, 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 Babar aka, kel. Voy, aka, yonimda ko'rmaysizmi, aka? Bo'ldi, Qo'l Babar ketdi, aka. aka. Ozgincha qo'shing. Давай, давай. Bo'ldi, aka. Aka, qo'lni olaman aka. Yo, otni olaman, yo qo'lni olaman. aka. Yomon narsa aytmadi. Rozi Aka, bo'lsin endi. xursandmisiz? Bering, bering, Xursandman bering. aka. Aka, sotdim sizga. Otaxon duo qilsinlar. Joningiz sog' Battar bo'ling bo'ldi. Bop baraka. Aka, sotganga baraka bersin. Dada, ot bilan tabriklayman, xudo xohlasa. Bitta emas, ikkita. Otaxon, ot borganda bitta duo qilib qo'yasiz. Akalarim kelishdi. Tani joningiz sog' bo'lsin. Dunyo turguncha turing, okamni rohatlarini ko'ring ilohim. Inshaalloh. Akajon, rahmat. Haqiqatdan otam Mandan ot ekan olib bola. aka, baraka topinglar, berayotgan Jaydar pullardan. Nasib bo'lsa inshaalloh. Men baraka toping. Qo'lini aka. sanab ber. Lekin qo'l chiqib ketdi, hozir ko'chki bor sanab ber, soldiramiz joyida. qo'lni. To'g'rimi? Gonorar pulimi deyman bu. Kecha jiqqa pul ishlab kelishganmilar, jiqqa pul. Jiqqa pulga mana sotdik akamga. Olgan sotganga barakasini bersin. O'zidan ko'payib yursin mana. Xudo xohlasa joyida. Endi yerdan topsang ham Sanab sanab oling. Sanab oling aka. Mana shu otli ko'payib, oxir telefon qilib, Husan polvon otli sig'mayapti, sotib ber deb turing. Xudo xohlasa inshaalloh aka bu boshlanishi. Xudo xohlasa shunday kelam bittada bor ot sotib Zo'r olib. zo'rlardan olib kelavering aka. Otdan baraka Inshaalloh. toping. Biz ham Pulni olaman, to'yliga men ham olaman. ishlatinglar. Yaxshi Xudo ot xohlasa bo'lsa, kunlarga olaman. yaxshi kunlarga Inshaalloh. ishlating. Sizga ham zo'rini qilib beramiz. Bop baraka aka. Joningiz sog'. Otdan baraka topinglar. Taysin aka, o'zimni Baraka rangimdan toping aka. ekansiz, o'shanga berdim. Aka, baraka toping. Baraka toping. Baraka toping. Ketadi, olmaydi bankam. Mana. Izzat aka, barakani yomoni bo'ldimi? Aka, Alloh olganga ham, sotganga ham baraka bersin. Otaxon maza qilib boqib yursinlar. Amin. Allohu akbar. Yuzimiz yorug' bo'lsin hamma yoqda. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Xursand bo'ldim. Baraka toping aka.